Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda janjalkash modellar haqida ma'lumotlar berib o'tishga harakat qilamiz. Demak, kanalimizni kuzating. Show biznes doim mishmishlar va janjallar qaynaydigan qozondir. Modellik biznes ham bundan mustasno emas. Ba'zi bir modellar turli ovozlardan qochib, o'zlarining garsiz obro'lari bilan maqtanishsa, boshqalari o'zlarini ochiq-sochiq tutib, turli mashmashalarga bosh suqib, yurishdan zig'ircha ham tortinishmaydi. Ular yangiliklarning bosh sahifasida doim ko'rinishga harakat qilishadi. Ularsiz odamlarning hayoti zerikarli bo'lib qoladi. Keling, bugun mana shunday ashaddiy tartib buzar bezori modellar haqida gaplashamiz. Kate Moss 21-asr supermodeli sanalmish Kate Moss o'z karyerasi davomida 300 marta yaltiroq muqovali jurnallarda namoyon bo'lgan. Bu model o'zi chidab bo'lmas fe'l-atvori bilan juda mashhurdir. 2005-yilda uning nasha iste'mol qilishi haqidagi yangilik butun dunyoga tarqalib ketdi. Uning divanda o'tirgan holda oq kukunni o'ynab o'tirgan holatdagi suratini Britaniyada nashr etiladigan Daily Mirror gazetasi chop etadi. Shundan so'ng juda ko'p kompaniyalar brendlari u bilan shartnomalarni bekor qilishadi. U bilan politsiya ham qiziqib qoladi. Shunda Moss ilk bor odamlar oldida uzr so'raydi. Shuning o'zi yetarli edi. Uni kechirib yana shartnomalar qayta tiklandi. U kino yoki rok yulduzi emas. Davlat xoini ham emas. Lekin unga ko'p narsa va hatto juda ko'pi mumkin. Deb yozishadi u haqida gazetalar. Naomi Campbell 2010-yilda Naomi Campbellning shundoq ham yaxshi bo'lmagan obro'siga yana putur yetadi. Bu safar gap qonli olmoslar haqida ketadi. Qimmatbaho taqinchoqlarga suyagi yo'q model Liberiya prezidenti Charles Taylordan bir qancha ishlov berilmagan toshlarni sovg'a sifatida qabul qiladi. Shu tariqa u bu prezidentning qonli ishlariga aralashib qoladi. Sud Naomini, agar u tinimsiz ravishda men hech qanaqa toshlarni olmaganman demay, bilganini aytib bermasa, 7 yilga qamoq jazosiga mahkum etish bilan qo'rqitadi. Oqibatda model barini tan olib olmoslarni bir qism iflos toshlar deb ataydi. Bundan tashqari u millionlab pullarni o'marish, xizmatkorlari, haydovchi, fotograflarga qo'l ko'tarishi bilan ham mashhurdir. Gia Carangi. Bu supermodel 26 yilgina umr ko'rgan bo'lsa-da, lekin uning hayoti butun bir filmga jo bo'lgudek mazmunli va janjalli voqealarga boy bo'lgan. U ona mehridan benasib o'sgan. Bir umr muhabbatga tashna o'tgan. Biroq uning bu tashnaligi qondirilmagan. U juda mashhur bo'lib, mashhur suratchilar Richard Avedonadan tortib Arthur Elgortgacha boshlarida ko'tarib yurishgan. Pullar daryodek oqib kelgan. Biroq uning hayotidagi eng katta xato janjal nashaga bo'lgan moyilligi oshkor bo'lgach boshlandi. U ish joyiga kechikib kelar, kamera oldida uxlab qolardi. Butun uyini boshiga ko'tarib, ko'zida yosh bilan nasha qidirib, telbalarcha yugurib yurardi. Va nihoyat qo'rqinchli yakun. U spiddan vafot etdi. Mo
Rosie Huntington Whiteley. Uni dizayner Nicole Miller ommaga tanishtirayotib, yangi Kate Moss deb ataydi. Bu nafaqat maqtov, balki o'ziga xos bashorat ham edi. Oradan 4 yil o'tib, u Burberry bilan shartnoma imzolaydi. Rosie o'z muvaffaqiyatini nishonlayotgan ham ediki, nogahon internetda uning dugonalari Jennifer Pugh va Alexandra Rostavis bilan nasha qabul qilishayotgan suratlari paydo bo'ladi. Shu zahotiyoq u bilan shartnomalar to'xtatiladi. Kelib chiqishi qirolicha Viktoriyaga borib taqaladigan bu oqsuyak xonim bu ishni shunchaki vaziyat taqozosi sanab, aslida nashaga aloqador emasligini ta'kidlaydi. Kate Mossga kelsak, u unga o'xshashini rad etib, men yangi Kate Moss emasman. Umuman olganda, men kimdir bo'lishni istamayman. Men Rosie'man, deydi. Carla Bruni, sobiq Fransiya birinchi xonimi va sobiq modeli ham janjalli voqealarga ko'p aralashib qoladi. Uning libosi suratlari o'g'irlanib, negadir muntazam ravishda internetda ko'rinar edi. Uning beparda iboralaridan qirolicha Elizabetta hayratga tushib, Rim papasi unga hatto qo'l berishdan bosh tortgan. Shuning uchun ham dono xalqimiz boshing osmonda bo'lsa ham oyog'ing yerda bo'lsin deydi. Mansab tegib o'zini yo'qotib qo'yish bu insonga xos fazilat emasdir. Insonning buyukligi oddiylikdadir. Avvalgi dasturlarimizda oddiygina milliarderlar haqida ma'lumot bergan edik. Ushbu dasturimizni ko'rib, bu modellar bilan ularning qanchalik farqlari bor ekanligiga o'zingiz ishonasiz. Inson doimo o'zini va atrofdagilarni albatta hurmat qilishi kerak. Bu insoniylik fazilatidir. Shu o'rinda asli o'zbekistonlik bo'lgan dunyoga mashhur model haqida gapirib o'tishni o'zimizga joiz bildik. 2 dekabr kuni Londonda Victoria's Secret brendining show dasturi bo'lib o'tdi. Unda 47 nafar go'zallar orasida birinchi marta asli buxorolik bo'lgan 22 yoshli Irina Sharapova ham qatnashdi. Modellar uchun Victoria's Secret namoyishida chiqish huquqini qo'lga kiritish aktrisalar uchun Oscar mukofotini olish bilan barobardir. Irina Sharapova 1992 yilda Buxoroda tug'ilgan. 7 yoshida onasi bilan Tataristonga ko'chib ketgan va Qozon davlat texnologiya universitetiga o'qishga kirgan. 2010 yilda Irina Tatariston go'zaliga aylanib, Rossiya go'zali tanlovida 2 o'rinni egallagan. Dunyo go'zalida Rossiya nomidan ishtirok etgach, uni turli modalar uylari ishga taklif qila boshlagan. Ayni paytda Irina Nyu-Yorkdagi dunyoga mashhur model agentliklaridan biri bilan ishlamoqda. Sizlarga kanalimizdagi quvonchli xabarni yetkazib qo'yishni o'zimizga ma'qul bildik. Hurmatli va aziz muxlislarimiz, 20 fevral kuni kanalimizning a'zolari 10 mingtadan oshdi. Buning uchun sizlarga tashakkurlar bildiramiz. Kanalimizni kuzatib boruvchilar esa 3 millionga yetdi. Buning uchun ham sizlardan minnatdormiz. Sizlarning bizga bo'lgan e'tiboringiz va ishonchingiz tufayli biz shu darajaga erishdik. Buning uchun sizlarga boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz. Bizga bo'lgan ishonchingiz uchun rahmat. Doimo dasturlarimizni kuzatib boring, kanalimizga a'zo bo'ling, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun doimo muhim va qiziq hisoblanadi.
E'tiboringiz uchun rahmat.